Ana har xil sportlar bor, futbol, shaxmat, misol uchun. Shunda mana o'zingiz bilasiz, hozir rivojlanib ketyapti pul tikish mana musobaqalarga, mana pul tikish. Shunda mana sponsorlarni topib, shu 1-chi, 2-chi, 3-chi o'ringa berganda pulni, sovg'a, mukofot berganda bu halolmi, harommi deb savol beryapti. Okay, ikkinchi savolim do'stlar, mana musobaqani tashkil ko'p qilaman do'stlar. Misol uchun har musobaqada ishtirok etgan ishtirokchilar bizni o'z puli to'laydi, misol uchun yoki homiylardan pul ajratiladi, shuni 50% ini mukofot puli ketadi, qolgani sudyalarga ketadi, arendani olingan joy qoladi. I albatta azgincha miqdorda pul qoladi. U pulni men o'zimga olsam bu halolmi, harommi shuni ham aniqlik keltirgansiz. Rahmat. Hozir qimor va homiylik masalasi to'g'risidagi savol beryaptilar. O'yinlarga, o'yinlar, masalan, futbol o'yinlari, shaxmatga o'xshagan musobaqalar, shar'iy jihatdan namozdan to'smasa, o'zaro adovat tarqatmasa, buzg'unchilikka sabab bo'lmasa, muboh deydi shariat. Shaxmat to'g'risida ixtiloflar bor-u, muboh degan Imom Shofiy aytganlar mubohligi to'g'risida. Endi shunga o'xshagan o'yinlarda homiylar tomonidan pul tikilsa, masalan, 12 ta odam futbol o'ynayapti, futbol komanda bor. Shu komandalarda kim birinchi o'rinni olsa shuncha mablag' beramiz, ikkinchi o'ringa buncha, uchinchi o'ringa buncha deb homiy pul ajratsa, bu joiz. Chunki o'yinchilar yutqazmayapti bu yerda. O'yinchilar o'ynaydi, yaxshi sportdan shug'ullangan yutgani oxir oqibat natijada homiy tikkan pulni oladi. Bu joiz bu. Shar'an joiz. Chunki homiy tarafidan tikilgandan keyin qimor bo'lmaydi. Lekin ishtirokchilarning o'zidan pul tiktirilsa, vznos masalasi. Ishtirokchilar o'zi aynan o'sha o'yinni o'ziga pul tiksa va o'sha o'yinni o'ziga tikkan pulidan yutganlarga pul ajratib, qolganlar yutqazadigan bo'lsa, bu qimor shar'an joiz emas. Buni hozir boshqa ko'rinishi ham chiqib ketdi, loto. Hozir blogerlar qilib yuribdi. O'sha blogerlarga o'rni kelganda aytib ketay, jonli muloqotda ham eshitishyapti bizni. Bizga o'zlarini muxlis deb yurishadi. Abror Qorakam deydi, ustozim deydi. Men shunaqa vaziyatlarda to'g'risini aytib qo'yishimiz kerak. Butun dunyoga e'lon qilishyapti loto o'yinlarini. Raqam tarqatishyapti, raqamni sotib olar ekan. 5000 rubldan yoki o'zimizning pulimizga 30 ming, 40 ming, 50 mingga sotib oladi. Bir qancha ming odam o'ynaydi, juda katta miqdorda pul bo'ladi va keyin ular lotoni aylantirishib, bitta, ikkita, uchta, 10 ta odamga yutuq berishadi, qolgan foyda o'zlariga qoladi. Odamlarning yutqizishi evaziga bir kishi yutsa qimor bo'ladi. Bu shar'an joiz emas. Qur'oni Karimda Alloh taolo buni taqiqlagan. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun degan. Ey iymon keltirganlar, ey iymon keltirganlar, ya'ni iymonlilarga xitob. Innamal khamr, xamr mast qiluvchi moddalar, ichimlik bo'lsin, chekimlik bo'lsin, mast qilsa harom. Maysir qimor, mast qiluvchi ichimlik bilan qimorni Alloh harom deyapti. Qimor haliga aytganimiz. Kimlarningdir yutqazishligi evaziga kimlardir yutsa qimor bo'ladi. Harom bu, bu yengil yo'l bilan pul topish. Maysir degani yengillik degani o'zi. Yengil yo'l bilan birovlarni aldash hisobiga, birovlarni yutqazishi hisobiga pul topish. Bu harom, joiz emas. Hatto buni mast qiluvchi ichimlik va butga, but borki oddiy butni haykalni yasab olib unga sig'inish, o'sha bilan teppa-teng zikr qilyapti Alloh taolo. Innamal khamru wal waysir wal ansab wal azlam. Ansab butparastlik, azlam folbinlik. Folbinlik va shunga o'xshagan narsalar harom deyapti. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Xalqni bittasi aytyapti chiqib. Men odamlarni majbur qilmayapman-ku, hech kim majbur emas o'ynashlikka. Ha majbur emas, qiziqtiryapsan-u. Qiziqtirib aldayapsan odamlarni. Yutganlarni ko'rsatyapsan. Lekin yutqazgan qancha mablag'idan mahrum bo'lgan odamlarni dodi faryodini bilmayapsan. Men uni men boshqa tomondan bilaman. Mana shu lotariyalarga, shunga o'xshagan narsalarga
ya'ni ishqivoz bo'lib qolib, butun boshli oilasidagi narsalarni sotib olib tikib olganlar bor. Xotinidan berkitib sigirini sotib, pulini tikib olganlar bor. Ha, bu oilani parokanda qilib tashlaydi. Demak shu, homiylar tarafidan tikilsa, homiylar tomonidan 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinlarga yutuq taqsimot qilish sudyalarni, musobaqani tashkil qilgan odamlar tomonidan bo'lsa va shu tashkil qilganlar ham o'sha mablag'dan pul o'zlariga olsa, bu joiz.